Jangni to'xtatishimga asosiy sabab oyog'imni sezmadim, oyog'im muzlab qoldi, oyog'im. O'zim ham tushunmadim. Lekin achinmayman. Xudoga shukur, hamma sababini qiluvdim. Forma yaxshi edi, yaxshi tayyorgarlik ko'ruvdim. И o'zinglar ko'rdinglar. Lekin tan olish ham kerak. Fazliddin ham yaxshi jangchi. Kuchli jangchi. Xudo xolasa, ertaga doktorga boraman. Xuddi shu joydan yana ukol qildiramiz. Bu yog'i 10 kun vaqtim qoldi. Кулачка da, bilasizlar, urushishim kerak. Кулачка da endi u yerda kurash yo'q. Oyoq zarbalari yo'q. Xudo xolasa, кулачка da sizlarni xursand qilaman. 10 kundan keyin Hype Fightingda jang qilamiz.